Assalomu alaykum. Nuriddin Arzullayev bo'laman. Qarshi shahrida Zaynab Market asoschisiman. Biznes coaching 13 dasturi Ibrohim Gulyanovga coachinglarda o'qidim. Har safar biznesimiz zo'r bo'lib tuylardi-yu, lekin ichki muammolarni ko'rmasdik. Ibrohim Gulyanov va uning jamoalari tadbirkor uchun va o'zbek mentalitetiga to'g'ri keladigan instrumentlarni jamlab tadbirkorlarga tatbiq qilishadi. O'zlari aytganlaridek, instrumentlarni shunchaki olib, biznesimizga tatbiq qilishimiz kerak ekanligini tushundim. Biz 2015 yildan hozirgi vaqtgacha bo'lgan davr mobaynida faqat tajribaga suyanib o'z faoliyatimizni yuritgan edik. Ustozimiz Ibrohim Gulyanovdan olgan ilmlarimizni hozirgi vaqt tajribamiz bilan bog'lab, yaxshi natijalarga erishmoqdamiz. Bugungi kunda hozir 4-chi filialimiz ochish taraddudida, ya'ni qurilishlar ketyapti. Borishimdan oldin to'g'risi juda ikkilanganman. Borsammi, bormasammi, Xudodan so'raganman, ey Xudo, shu ish menga xayrli bo'lsa, shu menga yaxshi bir imkoniyat qilib berishsin, men shuni tushunay, o'qiydiganman. Boshida to'g'ri ikkilanishlar bo'lgan. Xohlagan natijamni olamanmi, yo'qmi degan savollar berganman o'zimga. O'sha moment, to'g'risini aytsam, biznesim jarayoqasiga kelib qolgandi. Uju men o'ylagandim, shu biznes men uchun emas, davlat ishiga topshiraman, bo'ldi biznes yig'ishtiraman degan xayollar ham kelgan. Lekin Allohga ming qatla shukr, shu Ibrohim Gulyanov ustozimizni Alloh yetkazganiga shukr. Astoydil. Samimiy. O'shandan keyin menda qanaqadir motivatsiya, hayotga qiziqish, shaxs sifatida ham o'sish paydo bo'lgan. Har bir ishda dinga, islomga asosan gapirgan gaplari, Qur'onni, hadisni birinchi o'ringa qo'yganlari menga juda ham kuchli motivatsiya berdi. Har bir odamni o'zini ichki ruhiyati bo'ladi. Shu ruhiyatimga juda ham mos keldi. Uni til bilan aytib ta'riflab bo'lmaydi. Uni har bir odam o'zi biladi ruhiyatdan kelib chiqib. Borib o'qidik. 2 oy mobaynida olgan bilimlarimizni olib kelib qo'lladik, birdan rezultatlarini ko'rdik. Bizga 1 yil, 2 yillik ma'lumotni 2 oyda qisqartirib berganlar. I o'sha narsa bizning biznesimizni rivojlanishiga, o'zimizni shaxs sifatida rivojlanishimizga, katta-katta maqsadlar qo'yishimizga i qadriyatlarimizni to'g'irlab olishimizga sabab bo'lgan. Biz coaching 13 dasturda o'qib, muammolarimizga yechim topdik va coaching 12, 11, 14, 15da o'qigan tadbirkorlar bilan birlashib, maqsad 70 biznes akademiyasi tashkil qildik. Bu akademiyani tashkil qilishimizdan 6 oy oldin klubimizda 26 ta tadbirkor bo'lsa, ularda 680 nafar ishchi xodim bordi. Hozir kunga kelib 1050 ta bo'ldi. Inshaalloh yil oxirigacha o'zimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Klub a'zolari bilan birgalikda ishchi o'rinlarni 2000 daga chiqaramiz. 26 ta tadbirkor o'z oldimizga qo'ygan maqsad. Har bir odam menda muammo yo'q deb biladigan odamlarga asosan tavsiya beraman, chunki menda yo'q muammo degan o'sha odam to'xtagan odamda. To'xtadi u. Men bilaman dedi, o'zi miyasiga blokirovka qo'ydi-da u. Men bilaman deyishdi o'zi bir katta xatoda. Men shuning uchun tavsiya beraman, o'qish kerak. Aniq ishontirib aytaman. Bundan hech kim zarar qilmaydi, foyda qilsa qiladiki, zarar qilmaydi. O'qinglar, o'rganinglar, ilm bilan yondashish kerak ekan. Ilm bilan yondashilganda savobga ham, foydaga ham 10 karra ko'p va tez erishish mumkin ekan. Shuni men aytmoqchiman va tavsiya qilmoqchiman o'qishga borishlaringizni. Hammaga tavsiya qilaman, afsuslanmaysizlar. Har doim aytamanki, boshida biz ham kim ekan deganmiz, qanday bo'larkin deganmiz. Borganda qani nima deydi shu deb o'ylagan. Lekin ikkinchi darsdan keyin bergan pulimga rozi bo'lgan va u yerda auditoriyaga o'tirgan paytda go'yoki menga qarab gapirayotganday bo'lganda ustoz gapirayotgan gaplar. Qarshi shahridagi tadbirkorlarimiz bo'ladimi, boshqa viloyatdagi tadbirkorlar bo'ladimi, hammaga tavsiya qilib qolamiz. 2 oylik biznes coaching dasturida o'qib, o'zingizning muammolaringizga, biznesdagi kamchiliklaringizga, eng avvalo tizimimizdagi muammolar, hamma narsaga yechim topasiz. Ibrohim Gulyanov Maqsad 70 akademiyasini tashkil qilmasizda eng sababchi bo'lgan inson, shu insonga kattakon rahmat deb qolaman. Biz odatda biznes boshlayotganmiz, bir loyiha qilamiz desak, xato qilib, keyin to'g'risini topib olamiz. Bu coachingda to'g'risi berilgan. Biznes borlar, biznes qilmoqchi bo'lganlar instrumentlarni olib, qo'llasa bexato amalga oshadi. Men uzoq yillar qiynalganman, qilib ko'rganman, to'g'ri bo'lmasa, xato bo'lsa boshqa yo'lni qilib ko'rganmiz. Bu yerdagi instrumentlar to'g'risi berib qo'yilgan deb hisoblayman va ishonaman. Shuning uchun Ibrohim Gulyanovga kattakon rahmat. Ustoz, boshimizda doim sog' bo'lsinlar. Shunchaki super, rahmat hammaga.